Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan men Islom Jurayev, siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 22 fevral sanasi 2019 yil haftaning bugun juma kuni. Biz Namangan viloyati Kosonsoy tumani Tergacha mol bozorini video syomka qilib keldik. Mol bozor narxini ko'rib, qo'y bozorni ham narxini syomka qildik, faqat uni ertaga qo'yamiz, chunki bugun mol bozorda 25 minutga yaqin syomka qildik-da. Video taxminan shunaqa chiqadigan bo'lyapti hozir. Shu sababli nima qo'y bozorni ertaga alohida qo'yamiz. Mol bozordan talablarga binoan katta, kichkina, bo'g'oz, o'sha sog'di sigir hammasidan katta novoslardan ham hammasini syomka qildik. Marhamat ko'rib, bunday chamalab olishingiz mumkin. Keyin yana bir gap, biz umuman men Vodiydaman, Namangan viloyati, Mingbuloq tumanidaman. Samarqand, Voxoga borib syomka qilishga menda imkoniyatim yo'q to'g'risi. O'sha taraflardan ko'pchilik so'rayapsiz. Samarqandlarni ham borib syomka qilib bering deb. U tarafga borgani ochig'i uncha ham imkoniyatim yo'q, shu sababdimi u yoqqa bora olmaymiz. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, albatta like bosib, podpisatsiya bo'lish, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Mayli, maza qilib videoni tomosha qiling deymiz. Endi do'stlar, mana bugungi narxnomaga qiziqadigan bo'lsak, birinchi ina bolalardan qiziqamiz, undan keyin boshqalarini ham hammasini novoz bittami otni oldik, otni ham ko'rsatamiz. Mana ena bola molimiz. Molni o'zi bo'y basti, o'rtacha bo'yli. Bolachasi novos ekan, mana rangi ham qora, chiroyli chiqqan ekan, boshda oqi bor. Sigirimizda 8 litr suti bor ekan. 3-chi tug'ishi ekan. Mol o'zi og'riqroq, bo'y basti sal pastroq, lekin chiroyli mol ekan. Ola rangi yaxshi. 7,5 million so'm, 7 million 600 gacha eng balanti chiqib sotishmabdi. 76 ga 7 million 600 ga eng patolog narxi chiqib sotishmadi. Bolasi novoz, 8 litr suti bor. Mana buni navbatdagi molimiz ham 7 million 550 ming so'm savdo bo'lib turibdi. O'sha to'polonglar bilan eng baland 7 million 550 ga chiqdi, keyin qo'llarini qo'yib ketishdi. Bolachasi novoz buni ham mana. Bolasi ham baqvat chiroyli chiqqan ekan, buniki ham ola chiqibdi. O'sha o'zi qochganmi, urib qo'yilganmi, buni bilib bo'lmadi, chunki molni sotib olishgan ekan. Suti masalasiga keladigan bo'lsa, 7 litr 8 litr suti bor, lekin bu mol sal gavdaliroq narigi olaga nisbatan, olaga nisbatan suti ozroq qo'yam o'xshaydi ko'rinishidan. Yana kim biladi, balki buni suti yog'liroq shunaqadir. Shu molimiz ham mana 7,5 million so'mga 7 million 550 kiryapti, sotishmayapti. Mana navbatdagi molimiz 10 million 100 minggacha chiqqan mol ekan, sotishmagan ekan. Bolasi novoz, ola. O'sha haligi Galanskiy moldan deyshyapti. Bu Galanskiy mol emas, lekin yaxshi mol ekan, ola, hali suti ko'p moldan ekan. Shu desangiz, shu molimizda ham hozir 10 million oshiq, qancha endi oshig'i desam, 10 million 100 qilishda sotmadik deyshdi. Endi bu molimizda o'sha sutiga havola qiziqib olishayotgan bo'lishi mumkin, chunki gavdasi rosa katta ham emas, o'rtacha, nima deydi, kichkina molam deb bo'lmaydi, katta molam deb bo'lmaydi, lekin 10 litr oshiq suti bor deb turishibdi-da, shu sababli ma Gollandskiy zotli, o'sha Rossiyskiy chorny pyostrga o'xshash bo'lgan uchun pul qimmat bo'lyapti ekan. Mana navbatdagisi mana Goldstein zotli mollarga o'xshar ekan. Birinchi tug'ishi ekan, birinchi bolasi. Bolachasi novoz, 10 litr oshiq suti bor deyishyapti, 10 litr oshiq suti yo'q o'xshayapti ko'rinishidan. Buni ham bolasi katta ekan, bolasi katta og'riq ekan. Suti ko'p bo'lganda bolasi bunchalik ozib ketmas edi. Shu molimizni ham 10 million pul berishyapti ekan, 10 million so'mga sotishmabdi. Eng patolog narxi baland 10 million chiqibdi. O'sha Rossiyskiy chorny pyostr yo bo'lmasa haligi o'sha Goldstein zotidan tarqagan mollardan, bu shoq to'qoliga qaraganda Goldsteinga o'xshaydi. O'zimizni endi jaydari mollardan ko'rsak, shved paroda sifat. Bo'ylari anchagina katta ekan, molni turishi shu mana yuvosh ekan, kavosh qaytarib turibdi, eti rosa ozib ketmagan. Bolasi novos ekan. 91 ga 9 million 100 ming so'mga chiqib savdosi sotishmabdi ekan. O'zimizda shved molimizda novos bolasi bilan suti masalasiga keladigan bo'lsak, 8 litr atrofida suti bor ekan. 10 litr 10 litr oshiq deb aytish qiyin. 8 litr atrofida bolasi novos, mana shved paroda molimiz 9 million 100 ming so'mga sotilmayapti. Gavdasi yaxshi, anchagina katta. Mana navbatdagi molimiz ham o'sha Goldstein mollarni qizil oq rangidan,
Bolacı asıca çiroli çıkan eken, no osmas eken de sigir eken, hunu acın eken bolası. Lekin bolasının turşunu karan tek kiz yenesini kokşap. 11 milyon 50 min somge yeni bolanı satışma yaptı eken. Ham aslında bu moldu, bolası çiroli çıkardı, yaşlıgı da tek kisiyemiz bana bil tarafları yan bakvat, orğmaz. Orkaları yan keyin. Sigir mi sen sigir bulup çıkardı bolası yan. 11 milyon 50 min somge şimdi zottan bağlamızdı. Satışma yaptı eken hazır. Şimdi zottar bulup, zottu var mı olu, lekin süt meselesi de şu 10 litre atrafı da süt vererken ona kadar 20-30 litre veredigen olmaz lekin. Bana nabattaki en avalı malımızdı bolacası. Bolacası ne olsa iken katta olup kaptı karen görünüşleri acayip. Lekin en az sal paçara oken bu uruk koyulgen okşaydı. Xullas yakşı ne olsa koçken iken. Bana en az duruşu. Bu yam şivit parolik okşaken lekin orar oken. Uca hazırdan ok bana bolası 2 oylikdan o'tgan bir 3 oylikka borib qolgan desak ham taxminan. Enasini o'zi sut ketib bo'lganda, ja ko'p sut bermas ekan. Bolachasi shunda ham zo'r ekan-u, 7 million pul berishyapti ekan ena bolaga. Mana enasini holati ozg'in. 7 million so'm pul berishyapti shu ena bolaga bolachasi novoz. Sotishmayapti ekan. Umuman olganda 7 millionga chiqdi deyshyapti. Odamlar kelib, "Yo'q, 7 qilishdimi?" deyapti. Şimdi bolası kütarıp durup tuttu novos bugün için. Bana nabattaki malımız süt köpüro mallardan bittiğisi. Bunyan bolacası novos eken. Bolası novoslar köp çıktı. Yaxşı mallar ilacı barca uçalazı yomka kılışken katkıldık. Maşı sigirimiz bana hazır 7 milyon 300 bin songa çıktı. Süt kança bağırız, kança süt beradı desek 10 litre süt beradı oza deyişi. Lekin 8 litre hesaplayıp alı uğrasan deyişi yaptı. Pulini endi qiziqib so'rasak, beraverasiz deyishdi. Oldiniga aytishmadi, keyin astaydir bir qiziqib so'rasak, 73 ga 7 million 300 ming so'mga chiqibdi, sotishmayapti. Molni qorni kattaroq, shu sut zotiga yaxshiroq bo'lgan mollar bittasi ekan. Shu sigirimiz mana 7 million 300 ga yana bola sotilmayapti. Nima bo'lsa ekan bolasi? Mana navbatdagi ena bola molimizni hozir sotib olishibdi 8 million 550 ga 85 yarim ga olib kelib bo'lashyapti. Hozir nar tarafdan buzoqchasi xunojin ekan, ko'paysin. Molni 10 litr suti bor deyshibdi. 10 litrga emas, o'sha 8 litrga hisoblab olsa bo'laveradi. Bo'y basti balantroq chiroyli mol ekan 8 million 550 ga mana shved paroda molni olishibdi. Shoqlari ham molga o'xshab kattaroq bo'lib turar ekan ko'rinishlari. Mana rangini oqdi bo'lsa, nima deydi? Rangi oq ekan demasa, yaxshi sut beradigan mollardan bittasi. Shuni ham mana hozir savdo qilishyapti ekan 8 million 500 500 ga 8.5 million ya'ni chiqyapti ekan. Molni o'zi turishi yaxshi, eti yaxshi. Ja oq bo'lib oqolmas ekan, kul rang sifat. Buni bolasi xunojin ekan. Nariyoqda sherigi turibdi, sherigini bolasi novos ekan. Bu sherigini bolasi ekan. Narga turgan xunojin shu mana oqdi bolasi ekan. Shu sigirlarimizni hozir jupini 16 million 300 ming so'mmi shunaqagacha chiqdi. 16 million ustida savdo qilishyapti. 16.5 ga bormadi har qalay bir jupini. Bittalab yakkalab deganda narga 8.5 millionga chiqibdi. Manosini 8 million 600 gacha ham chiqishdi narxini ko'tarib. Keyin yakka-yakka savdo bo'lganda jupiga lekin ikkalasini bitta akamiz 16 million 300 gacha savdo qiluvdi. O'sha bollari, mollar ser sut zo'r deyshyapti. Endi mana yerda bahaybat mol chiqqan ekan, bu bo'g'oz ekan. Mol yuvash ekan, yaxshi ekan. Ammo begana mollarni suzar ekan. Katta ekan, bo'g'oz ekan. Buni ko'rib egizak tug'sa kerak deb o'yladim. Men o'zimcha egizakchi emasman desam yo'q deyishdi. 13 million so'mga sotishmayapti shu sigirimizda. Sigir ancha katta, mana qo'limda tepaga qilib olishga majbur bo'lyapman. Odamlarning yuzi ko'rinib qolmasligi uchun. Bitta shoqsal pastga, bitta shoqsal tepaga o'p qolgan ekan. Bu o'sha yoshligidan qachondir suzganda shoqsilib, sal pastga qayrilib qolgan o'xshaydi. Shu sigirimizni 13 millionga sotishmayapti ekan. Tez orada, yaqin kunlarda tug'adigan, bir 2 hafta ichida tug'adigan bo'g'oz sigirimiz. Moling bormi desa, bor deydigan bo'lar ekanda bu molda olsangiz, lekin puli ham mana 13 millionga sotishmayapti ekanda 1.5 ming dollar deb hisoblasa bo'laveradi o'rtacha taxminan hisoblaganda.
Mola ama mola gelmiş. Şuna hangi katta bu kança ot yiyip toyguzasız bunu orkalar yiyem keng. Süt yiyem yine de anca yine birse gerek şu gavdası gerişe. Ana nabattaki bu şvet paroda boğaz mollarımızdan bitti asmana bu yam. Bu yam katta ekanı bu yuvası lakin hazır gidaka katta mı olmasa eken. Mana adamlar yürüptü, adamlar gene nispeten de çamala olsanız mol gözü görünüp durup katta eligi. 12 milyon aşık savda kılış yaptı ki karan şunu ya. 8 oydan ötken eken bu gazdaki karnadaki bolası yakın orada tıkıp olan diş yaptı. Şimdi o şey hem şünçelik nakke bor yaptı ki bana koyu orası. Bu gazmalılar kandaydır kımmat. Kur yapan bugün kımmat nakları. Anca yine kımmat. Çünkü ben nöbetteki malımıza bana şu malımıza bana yakın küllerde tıkıp olarken o şey yelin savup kaptı. Kurdum durup da mal yakışı mal katta mal. Ha, bunu hem 13 milyonga satma yapız deyip duruştu en kızı karayın. Bu gazmalıların kımmatlığını görün. 13 milyonga satılma yaptıyken, şimdi 13 milyonga satışmaken basayım. Bir neyse deyişke karayın oylanasız da. Ha, mal doğru 10 litre aşık süt verer ertege. Çünkü edişlerini hem görünüp durdu da. Öyle ki 13 milyon pul hem küçük yapılmaz da. Ve nabattayı bu gazdaki kızı kadıgan basak. İkincisi de tokuşuyken. Bunu karayın. Orkaları bana semiz, bu gazmal o semiz bulaydı, çuroylu. 8 milyon 500 bin som, 8 milyon 600 bin som savda bulu yaptıken bula. Küçük roğları. Yani da az katta roğu var bu tarafta durdu. Onu 9 milyon 700 deyişti. Bana bula uşa 8,5 milyonluk variantları. Benimce ben 8,5 milyonluk uşa 1000 dolarlık variantları yani bulu uğradı. Nargı 13 milyonluk ki, cah kızık var iş yaratmaz. Nargı katta asıl uşa bana 9 milyon 700'ge çıkıp satılmagan ekan. 97'ge. Mana bitta yutalib qo'ydi. H deb qo'ydi. Men shey deman deyapti da. Molni shoxlar ham o'sha utkur-utkur uchli-uchli chiqqan ekan, shoxidan ushlasa ham suzmas ekan, yuvosh ekan. Sog'dir uradi bemalol deyapti. Mana farqini ko'ring. 9 milyon 700'ligi bilan 13 milyon 8,5 milyonlikda. Nargi mollar mana 9 milyon 700'likdan ham sal bahaybatroq ko'rinib turdi. Uni zo'roqdan bir syomka qilmayapmiz-da. Endi mana bitta to'y chiqqan ekan. 4 oydan o'tgan deyshti. 6 oydan o'tgan deyshti. 4 million kam bor deb turishibdi. 2 million 800 ga chiqib savdosi sotishmayapti. 2 million 800 ga. Buni uloq chopadigan unaqa otmas ekan, kichikroq ekan gavdasi. U qanaqa zoti desam, bir narsa ham zoti deyshti, o'sha mina degan ot ekan bu. Anaqa uloq chopadigan otmas ekan, lekin baquvat bir uloq chopadigan emas, mina degan ot ekan. 2 million 800 ga sotishmayapti ekan. Mana endigi navbatlar buqalarga keldi. Mana unda katta novvas buqalarimiz bor ekan mana. Bozorni ko'rki, ko'r qo'shib qop qorib, chiroyli bo'lib turibdi. 98 ga, 9 million 800 ga sotilmayapti ekan mana shu novvasimiz. Eng patolog narxi 9 million 800 ga chiqibdi. 98 dan og'iga ko'tarmayapti ekan bozor. 10 millionga tortadimi desa, tortmayapti, 10 millionga chiqmayapti ekan. Shu novvasimiz mana chiroyli semirgan ekan lekin eti qop qora, top toza. Egalari yaxshi ekan, yaxshi qarashgan ekanda. Ham yem berib qarashgan, ham etlarini yuvib qarab tarab chiroyli qilib qarashgan. Mana novvoslarimizni qarang. 20 million 600 ga mana birinchidagi bilan manosi sotilibdi. O'rtada novchorog'i turibdi. Uni 10 million 700 savdo qilishyapti. Shu ikki chekkadagi o'sha birinchi ko'rganingiz, keyin manosi 10 million 300 dan sotilgan bo'lsa 20 million 600 ga. O'rtadagi sal bo'ylari novcha sal bahaybatroq ekan. Uni chiroyli qilib syomka qilishda iloji bo'lmadi. Ham o'rtada turibdi, ham odamlar turib olib savdo qilyapti. Akalar qochib turinglar deb savdolarni buzgim kelmadi to'g'risi. Mana navbatdagi novvasimiz buqa. Bu ham chiroyli semirgan ekan, yaltirab turibdi. Etlari ham yaxshi. Shu novvasimizni mana hozir 98, 9 million 900 qilishdi keyin. Keyin yana 100 ming qo'shishdan 10 millionga toppa to'g'rilashdi. 10 millionga ham sotishmayapti. Ash og'iga qo'shmayman deyshti. 10 millionga bersang oldim deyapti. Shu mana 10 millionga sotilmayapti shu novvosimiz. Qarang, semiz ekan, chiroyli ekan. Menga yoqdi mana etlarini ham yuvib tarab, chiroyli semirgan ekanda qovurg'alari ko'ringan yo'q. Orqa sonlari ham chiroyli yetilgan ekan. Mana navbatdagi novvoslarimiz.
Mana mash qora novosimiz hozir 95 ga 9 million 500 ming so'mga sotilmayapti. Buni qarang. Yaxshi semirgan ekan, chiroyli semirgan ekan. Mana qora ko'rishingiz mumkin. Qizili 93 ga 9 million 300 ga boribdi ekan. Ikkalasini ham undan ortig'iga to'g'risi gap so'rashmayapti. Undan tepasini berishmadi. Ozgina kuzatdim shu novoslarni ham. Savdosi nima bo'lyapti ekan deb. Egalarni oldi turdik. 93 ga 9 million 300 ga yo, qorasi 95 ga 9 million 500 ming so'mga narxi chiqdi eng balanti. Qorasi kelib to'solaverdi, qizilini syomka qilishni iloji bo'lmadi. Mana mana novosimiz 85 ga 8 million 500 ming so'mga narx xaridori turibdi, sotishmayapti. 85 ga 8 million 500 ming so'mga shunda yem yeb ja bu semirib to'yib ketmagan ekanu, lekin so'ysa bo'laveradi ya. Eti o'rtacha ekan, bo'y basti, yaxshi. Buni dalshi yemlash kerak. Yemlasa bo'laveradigan, chunki hali o'ziga ancha et oladiganda. Mana uni bilmadim, ha, bu novos egasini aniq narxini top bo'lmadi. 10 milliondan oshayotgan ekan savdosi, lekin 10 million oshiq savdo qilishayotgan ekan. Narxini to'g'risi bila olmadik, qanchagacha aniq chiqqanini. Nargisi 85 ga chiqqan ekan. Mana qora novosimiz. Bu ham chiroyli ekan, baqvat ekan, ya'ni oldi qismlari, tush qismlari ham ancha-muncha katta ekan. Ammo yosh boladan ham qo'qar ekan, orqaga yurib oyoqda ham ezib oladi-da. 86 ga 8 million 600 ga mana sotishmayapti mashinani. Bo'yi kichkina, semiz, chiroyli ekan. Buni 86 dan yana ancha-muncha teparoqqa ham ko'tarsa kerak menimcha. Lekin hozir 86 ga chiqyapti savdosi eng balanti. Bundan ortig'ini berishga yo'q hozircha. Balki 87-88 gacha chiqib qolar. Mana albatta katta novoslarimizdan bittasi, katta yo'q lekin nima deydi, ozg'in ekan. Ozg'in novosimizni yemlash kerak buni dalshi yana. Yemlab biqirtirvarsa bo'lardi. Bo'yi lekin ancha katta ekan. Hozir 11 milliondan oshiqroq savdo qilishyapti, sotishmayapti ekan. 11 milliondan o'tyapti ekan savdosi. Sotishmayapti. Ozg'iroq ekanda, semizroq bo'lganda bu 14-15 millionlik novos bo'lardi, mana lekin ancha oriq ekan. Mana navbatdagi molimiz, novoschamiz, ya'ni kichikroq novoschalarga o'tdik o'zi. Qo'llarini siltib akamni aq qilib qiynayaptilar, baq qilib qiynayaptilar, bor baraka deb. 4 million so'mga sotishmayapti. 4 millionga berdingizmi? 4ta 1 millionga mana bering, bering deb 4 million savdo qilishyapti mana shu kichikroq novoschalarimizni. Lekin sifati bor, chiroyli novoscha ekan bu ya. Laqabini buni esa qora ayg'irmi, nimadir ham deb qo'yishibdi bu novoschani. Mana navbatdagi novoschamiz bu sariq ayg'ir bo'lsa kerak. Har qalay 33 ga 3 million 300 ming so'mga narxi chiqib turgan. Eng balanti 33 gacha chiqqan sotishmagan novoscha ekan mana. Bu hozirgidan ancha kichkina ekan. Ko'rinishidan bir xilga o'xshaydi, ancha kichkina. 3 million 300 ga sotishmayapti. Mana endi o'zi qiziqyapti bu olon novoschamiz. Firmaning novosidan zo'r-zo'r deyishyapti bu firmaning novosi bo'lgani bilan zo'r bo'lib qolmaydi bu novoscha. Chunki shu novoschamizni bahosi hozir 36,5 gacha chiqibdi. 3 million 600 ga 500 ming 500 ga 3 million 650 ga deganim adashib ham ketdim. Bu olon novosni ko'rib, mana o'sha 33 lik 3 million 300 lik novoscha. Ikkita ola sifatli chiqqan ekan mana novoschalar, ola bular. Eti yaxshi, hozir orqa ko'rinishlarini ham ko'rsatamiz. Suyaklari buzuq, orqalari keng-keng semiz bo'ladigan novoslardan ekan. Ikkalasi ham xil ekan lekin bir xil mana. Olib boqsa arziydigan mana dumlari oq, tepalari ham ola. Bir xil zotdan chiqqan mol bo'lasi ekan. Buni hozir jupiga savdo qilishyapti ekan ko'pchilik. 86, 87, 8 million 600, 8 million 700 gacha chiqibdi ekan. Har biri 4 million 350 gacha chiqibdi ekan bu novoschalarimiz. Lekin boqsa arziydigan chiroyli ko'chada ekan. Ikkalasi ham ola. Chunki tepa chiziqlari ham ko'p, chiziqlari bir-biriga tushurar ekanda, bir xil ekan deyarli. Zoti yaqin ekan, bitta firmadan chiqqan bu ham. Bu mana navbatdagi qora novosimiz, orqasida olasi bor ekan. Qorasini hozir 3 million berishyapti hazillashib.
37 ga 3 milyon 700 ga chiqibdi ekan. Orqasidagi 26 ga ola. Ozg'in pachavroq. 37 ga 26. Mana 26 lik 2 milyon 600 lik olasi, nargisi 3 milyon 700 lik. Olasi ancha ozg'in ekan. Sutga to'ymagan pachavroq ekan. Sutga to'ymagan buzoqni boqsangiz to'g'risi gap, keyinchalik ham katta bo'lish qiyin bo'ladi. O'sha yoshligida boshlang'ichida sutga to'yib zo'r katta bo'lsa, chiroyli pulga kelaveradi. Mana navbatdagisini ham hozir chekkada turibdi ekan, savdo qilishyapti. 4 million so'm narxgacha chiqibdi. 4 millionga mana tavakkal olib qo'yaman deb xaridor bo'lib turishibdi. Mana shu kichkina novoschamizga. Shved paroda sifat ekan, novoscha chiroyli bu ham. O'ziga yarashadi, hammasining ham sifati kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Mana boshlarini tik ko'tarib, tekkiz o'p turibdi. 4 million so'mga sotishmayapti. Hozir ham mashinaga ham kelib, mana savdo qilib qo'llarini siltab turishibdi. 4 millionga sotilmayapti novoscha. Endi mana ko'pchilik so'ragandek, sigirlarni ko'radigan bo'lsak, ya'ni bu xunojinchi buzoqchalar bor-da, hali go'sht keltirilgan variantlaridan. O'shalardan mana bular bo'g'oz emas, bo'ylari o'rta kichkinaroq bo'yli. Xunojinlar birinchisiga umuman tug'magan hali buzoqchilarda. Semirib qolgan, mana yem berib ozgina semirtirib qo'yishgan. Hozir shuni 99 ga, ya'ni 9 million 900 ga jupini savdo qilishyapti, sotishmayapti. Ana bo'g'ozi bo'lganda ham 5 million shunaqa atrofida ketaverardi. Endi bo'g'oz emas ekan. Shunday bo'lsa ham, bo'g'oz bo'lmasa ham mana 5 million atrofida ketaverar ekan, qarang. Qochib qolmagan bo'lsa ham, sal eti yaxshi bo'lsa 5 milliondan 10 millionga mo'jal qilishyaptimi bilmadim ammo. Mana xunojinchamiz ham qochmagan, bo'yi baland degan. Buni sigir qilib olish kerak, yemlamasdan. 4 million 800 ga 48 ga chiqibdi, sotishmayapti 4 million 800 ga. Etlari yaxshi ammo bo'yi ancha baland ekan. Buni hali bo'g'oz bo'lib totuqguncha yana kattarib ketadi bu mol. Buzoqcha hali bu qochmagan bo'g'oz emas. 4 million 800 ga sotishmayapti. Mana yerda mana olasi bor ekan, chiroyli. Rangini ham oq yerlari ham oppoq bo'lib chiroyli bo'lib turibdi. Buni cho'miltirib olib chiqishgan shekilli. Erinmasdan bir issiq joyda buzoqchalarni cho'miltirib olib chiqsa ham ancha sifat kirib qolar ekan-da. Rangini ayib deb bilmasdan, yo bo'lmasam eti chiroyli ekan, zo'r ekan deydi. Ana orqa ko'rinishlari ham bular ana haligi shu sut beradigan zotli molga o'xshaydi. Shu olasini 36 ga 1 million 600 ga sotishmayapti, nargi sherigini 3 million 100 ga, bunisini 31 ga 3 million 100 ga sotishmayapti. Nargi ola sal sifatli zotliroq ekan, u 36 ga 3 million 600 ga boribdi. O'shnaqalardan olib boqsa ham yaxshi foyda bo'lsa kerak, chunki ular tashab qo'yasiz, 1 yildan keyin tug'ib bersa 2 barobarga sotaverasiz-da. Mana mana buzoqchamiz ham qora ekan, eti yaxshi. Bizikini ham olib qo'y deyishdi. Bo'ldi aka dedik, 3 million 800 ga chiqibdi, 38 ga. Bular xunojincha buzoqchalar, novoschalar emas. Yana ko'rib arzon ekanmi deb o'ylamanglar. Haldan biri xunojinlarni ko'ryapmiz. Bular 38 ga 3 million 800 ga sotishmayapti. Bular ham o'sha hali qochmagan, bo'g'oz bo'lmagan variantlaridan. Buzoqchilarida xunojincha 3 million 800 ekan mashinada etdim. Holatdagilari taxminan shunaqa atrofida. Endi hozir 3 million 838 pul bersangiz sotib yuborishaveradi hozir bozorda oxirida. Ettalab qizigan savdoda sotishmagan 38 ga. Mana endi mana kiyik sifatrog'i bor ekan. Xunojincha buzoqcha bu ham. Kiyikka o'xshab ketar ekan bir ko'rishda bir qaysidir taraflama. Endi o'shanga o'xshatsa bo'lar ekan-da. Mashinalar mana hozir 4 million kam bor deb turishibdi, mana qarang. Yonda sheriklari shu har xil ekan zotlari. Shved paroda bittasi, bittasi unaqa, bittasi bunaqa deb turishibdi. Shularda har qalay holati mana deyarli bir xil ekan. 4 million kam bor deb turishibdi. O'sha 34 eng chekkadagi mana semizrog'ini 3 million 400 qilishibdi. 3 million 300 ham so'rashyapti ekan. Shu 3.5 bilan 3 million 300 orasida ekan-da bo'ladi narxi. Shunaqa atrofida o'sha kelishib 100 ming arzon 100 ming qimmat bo'lib kelishib. Endi bu yog'i bozorda. Shuning bilan mana bugungi bozorimiz tugadi do'stlar. Sizlarga mana yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Keyingi videolarimizda yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Hay do'stlar, mayli, sog' bo'ling, salomat bo'ling.